Sariq bola nechi pulgacha kredit yopib bera oladi deb yozayotganlar kommentariyaga. O'rtoqlar, bizada puldan muammo yo'q. Любой baland foizda olgan kreditingiz bo'ladimi yoki kredit olgansiz, to'lab yuribsiz vaqtida, o'shandan qoldig'i qoladi-yu, o'shani to'lab boshqatdan kredit chiqarib berish kerak bo'lsa, любой summani chiqarib beramiz, o'rtoqlar. Bizani bank добро bersa, bizani bank misol 100 ming dollar beraman desa, sizga 30 ming yoki 40 ming yoki 70 ming yoki 100 ming kreditingiz bormi yoki 80 ming, o'rtoqlar, muammo yo'q, yopib chiqarib beramiz past foizda. Sizni kredit tarixingiz yaxshi bo'lsa, o'rtoqlar, bemalol aloqa qurasizlar. Pastki nomerlar garovga yashab turgan joylarni qo'ysanglar bo'ladi, noturar joylarni qo'ysanglar bo'ladi. Menejerimizning nomerini qoldirib qo'yaman. Ismi Yoqub, o'rtoqlar. Валютный kredit olasizlar, so'mlikmi, eng zo'r ma'lumotni beradigan bolamiz bo'ladi, o'rtoqlar. Bosinglar gazini. Agar sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol tepadagi nomerlar aloqa qurasizlar. Garovga yashab turgan joy, noturar joylarni qo'ysanglar bo'ladi. Toshkent shahar, Toshkent.